obunachilarimiz videoni o'tkazmasliklarini tavsiya qilamiz. Ayniqsa shoftoldan boq qilayotganlar, chunki bu yerda dunyodagi eng eksport vop hamda bozor talab qiladigan qand miqdori baland shirin shoftol navlarini qo'ydik. Eng yangi navlar, ayrimlari hali ko'payishga ham ulgurgan yo'q navlar ham bor buni ichida. Sizlarga shuni obzor qilib ko'rsataman. Boq qilishda shaftolidan o'zlaring shundan bir tafakkur chiqarib boq qilishlari mumkin. Do'stlar, bu Samanta shoftoli navi. Ko'rib turibsizlar, tukli shoftollardan boshladim. Anja shoftolidan Samanta, bilganlaring bu. Mana Samanta. Anja shoftolisi pishish muddati bizni Farg'ona vodiysida 29-maydan boshlayapti. Bu ham yaxshi nav, lekin undan ham o'rnin pishadigan navlar kelgan, yangi navlar. Bu ko'rib turganlaring, bu shoftoli 20-maydan pishishni boshlaydi. Dividona degan sort. Mana. Buni ichki ko'rinishi hammasi bir xil deb o'ylashlaring mumkin. Buni ichki ko'rinishi sariq tusda bo'ladi, o'rtoqlar. Mana Dividona chiziqlariga ham e'tibor berasizlar. Shuni chiziqda bo'lgan Dividona degan ancha shoftolimiz bo'ladi. Bu tomonda mana Zodiac. Juda shirin shoftol bo'lib chiqdi bu Zodiac. Ko'rib turibsizlar, bular Zodiac. Yaqin kelajakda O'zbekistonda ko'payish kutilmoqchi bo'lgan navlar hisoblanadi bular. Endi ertaki navlardan tanishtirsam, Patagonia degan shoftol navi, ko'pchilik hozir shunga qiziqyapti. Juda bileslik, 20-maydan issiq hududlarda pishishni boshlagan bu shoftolimiz hozir taylarda qolib ketgan xunuklarni terdik. Shuning uchun bileski, kачествоsi juda chiroyli, bozor talabiga juda mos keladigan navlardan hisoblanadi. Bileslik hozirda juda eksportda ham yaxshi pulga sotilayotgan shoftol navi. Ertaklarning ichida birinchi ro'yxatda turadi. Bizda pishish muddati shu 20-dan boshlanadi. Juda zo'r shoftoli hisoblanadi. Ichki ko'rinishi sariq tusda. Bu ko'rganlaring Patagonia degan shoftollar. Endigi shoftollardan ertaki yana sizlarga bunga konkurens bo'lib o'zimizni shoftol chiqyapti, bitta mahalliy navdagi 3 bor. Shuni ham Patagonia deb sotishyapti. Shunga xushyor bo'lasizlar. Bu shoftoli bundan почти bir xil paytda pishyapti, lekin 3 bor. U blesk kачествоsi bunchalik yuqorida bas, Patagonia navi bo'ladi bu. Keyingi shoftoli navlarimizdan sizlarga ko'rsatganimiz mana. Bu Black Splendor Silvani eslatadi. Ko'rib turibsizlar. Black Splendor Silvaga o'xshab ketadi. Ichki ko'rinishi qizil, Caracas degan Ispaniya navi bular. Hammasi ispanskiy sortlar. Juda zo'r kачествоsi, bilesizlar. Ko'rib turibsizlar. 12-iyundagi holati shoxidan uzildi. Mana ko'rganlaring O'zbekistonda eng qimmat sotiladigan shoftol navlaridan Lucello deyiladi. Lucello. Bu ham yana buni ham bitta narsa bilan adashtirmasliklari uchun uzib keldim. O'rtoqlar, bu hali o'zimizni bu nav kirib bo'lgan Platrina 1 deyishadigan bir xilgila donat deyishyapti. Shu nav bo'ladi. Mana bu bilan buni taqqoslab olaverasizlar. Bu chizig'i ham yo'q, e'tibor bersalar, mana bunda chiziq dash ketgan, yopishib qolgan, uchi yo'q. Bunaqa tangachasi yo'q bunda. Ikkovini adashtirib qo'ymanglar, chunki bu ham yirik, ikkovini ham ichki ko'rinishi oq tusda bo'ladi. Bittasini uzib ko'rsataman sizlarga mana. Bunda bunaqa chiziq yo'q. Bunda dash tepasida ham chiziq bo'ladi. O'z farqini ham bilsalar kerak. Bundan ham O'zbekistonda eng qimmat sotilayotgan shoftol navlaridan Lucello. Butun dunyoda sezam bo'laveradi. SPC Production Vegetal degan kompaniya bor. Ispaniyada shu kompaniyadan ko'paygan navlarisi ham bo'laversa kerak menimcha. Bunisi Boreal. Boreal, buni ichi oq tusda bo'ladi, o'rtoqlar. Ichi oq tusda, kalibrlari zo'r. Juda chidamli shoftoli eksport pop navlardan, ichki ko'rinishi oq.
Luselloni ham ichki ko'rinishi oq bo'ladi. Hozir bizda bitta navimiz qolib ketdi. U navni ochiqchasiga o'zim ham hali ko'rganim yo'qman. Diamantina degan nav bor. Ko'rinishi xuddi shunday bo'ladi, lekin bu Patagoniyadan ham oldin pishadi. Bir 4 kun. Juda shirin, qand miqdori baland navlardan. Tak. Bunisi Flariba. Bu Patagoniya bilan почти bir xil paytda pishyapti. 3-4 kun razista qiladi. Ichki ko'rinishi buni ham sariq. Mana. Bularni uzib xolodilnikka qo'yib qo'yganmiz. Flariba degan nav bo'ladi, o'rtoqlar. Zodiac'da aytdik. Endi Brenti Lane tuklik shoftoli. Ko'rib turibsizlar, kачествоsi buni ham zo'r. Brenti Lane. Mashq holatda bo'ladi, o'rtoqlar. Brenti Lane. Keyingi shoftoli navlarimizdan Copacabana. O'rtoqlar, bu ham Ispaniyani shoftolisi. Yevropaning hammasi kuchli shoftoli navlaridan. Copacabana. O'zimizni o'rtoqlar Big Ben degan shoftoli. Big Ben. Hozirda uzilyapti bog'larda. Shoftollar har xil, ichki ko'rinishlari ham har xil. Videomiz cho'zilib ketadi. Men gramlarini, ichlarini ko'rsatmoqchi edim sizlarga. Afsuski, vaqtimiz cho'zilib ketadi. Navbatda nimani sizlarga ko'rsatmoqchi bo'ldim. Ko'rib turganlaring mana shu donat deydi, tugmacha ham deyishyapti. Ichki ko'rinishi oq. Mana Lucello, mashq bilan shuni adashtirib qo'ymasalaring bo'ldi. Hali bundan ko'chatlari ham yo'q-ku. Xudo xolasa zakazlarni qabul qilamiz kuzgi mavsumga. Zo'r shoftol navlari hammasi eksport bor. Pishish muddatlarini aytib o'tib ketaman sizlarga. 10-iyun uzilish muddati. 3-iyundan boshlab uzaverasizlar Lucelloni. Patagoniya 25-may. Tak, bunisi Flariba, bu ham shu 25-maydan uzaverasizlar. Boria 1-iyundan boshlab uzilish boshlanadi. Zodiac ham shunaqa. Brenti Lane shoftolimizni uzish davri 30-maydan issiq hududlarda. Endi bu ham muhitga qarab pishadi shoftol navlari aslida. Copacabana ham shoxidan uzilgan, hozirgi holati shu holatda. Shoftolni bu ham shu 5-iyundan uzsa bo'lar ekan O'zbekiston iqlimida. Bunga konkurens shoftollar etap-etap pishyapti bular. O'zimizning mahalliy shoftollardan konkurens bo'ladigan shoftoli shu faqatgina super lola. Keyin zarg'aloq shunga o'xshagan shoftollar, lekin bunaqa bliss kачествоsi shoftollar yo'q o'zimiz mahalliy shoftollar ichida. Shuning uchun bu hammasini eksalaring bo'laveradi. Dividenda ham eng erta pishadigan shoftollardan. Bu yerda Patagoniya, mana Flariba, zo'r shoftollar hammasi boqsa bo'laveradigan shoftol navlari. Bunisi Samanta o'rtoqlar. Samantani o'zlaringiz bilasizlar. Demoqchi bo'lganim, xudo xolasa O'zbekistonda shu shoftollarning ko'chatlari ko'payib, bog'lari ko'payib, iloyim hamma joyda bog' bo'lsin. Eksportda biz O'zbekiston hammasidan o'tib ketsin iloyim. Bog'bonlarimizga kuch-quvvat tilaymiz. Kimga qanaqa savollar bo'lsa, qaysi shoftol qiziqtirgan bo'lsa, bilmagan savollar uchun telefon raqamlarimiz bor. Instagram profilimiz ham shu kontaktlarda Agrovodiy kelib chiqadi. Xudo xolasa biz ham shularni ko'paytirib, yurtimizga ko'chatlarni taqdim qilish niyatimiz bor. Har qanday savollar uchun telefon raqamlarimiz 90 560 50 34 bemalol bizga bog'lanib, telefon qilib so'rashlaring mumkin. Biz ham endi bu shoftollar ayrimlari yangilik, O'zbekiston muhitida qana bo'larkan borib ko'rib, uzib keldik, hammasini to'plab bir joyga jamlaganimiz uchun videolarga rak podpiskani bosishni unutmanglar. Oddiygina ko'rinishi mumkin bular, lekin hammasi mehnat. Sog' bo'linglar, videoga like bosinglar, podpishka qilinglar. Yangiliklar ko'rsatishda davom etamiz, yangi navlarni kuzatishda davom etinglar do'stlar.
qaysi shoptoldan boqilishdan oldin bir qator telefon qilsalaring bemalol men tortinmasdan men ko'zim bilan ko'rganman, sotilishlarini, pishish muddatini hammasini aytib beraman. Eng yoqqan shoptollardan mana shu juda bir chiroyli shoptol, menga juda yoqdi. Patagoniya ham o'zi hammasini o'zini o'rni bor bulardi. Pishganda yeb ko'rsalaring bu shoptollarni hammasi qand miqdori baland aytyapti. Mana hozirda shoptollarni may oyida ham yozga tamdi beradigan qilib 1-2sini ko'tarishib, shunaqa qilib ishlashyapti eksport versiyada. Bu shoptol navlari pishib ketmaydi o'rtoqlar. Oldinda biz shoptollar klient kutardik, sotmasak pishib ketardi. Sababi hali kuni kelgandan keyin uzmasangiz pishib ketadi. Bularda hech qo'rqmaysiz. 1 oy 20 kun shoxida turaveradi. Mana shu holatda rang olgan taqdirda ham, mana oddiy misol Big Bendan misol keltirsak, mana shu shoptol rang olganiga 1 hafta 10 kun bo'lyapti, lekin hali ham pishib ketmaydi. Qattiq 1 oy shoxida turaveradi. Bular ham xuddi shunaqa. Va mana shu Patagoniyaga 25-maydan uzishni boshlagan bo'lsa, bugun 12-iyun. 17 kun bo'lyapti shoptol terib tugatilganiga, lekin holati zo'r, shoxidan uzildi. Bular ham shunaqa. Do'stlar, videoga like bosinglar, bizni qo'llashda davom etinglar. Xudo xolasa yangi navlarni ko'rsatishda davom etamiz. Salomat bo'linglar.